Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. MyHouse'ni kuzatib borayotganlar. Bugungi video obzor reklama asosida bo'ladi. 36 sotuv maydonga ega bo'lgan dacha. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr, 7 ta xona, 3 ta sanuzeldan iborat. Dachaning territoriyasi juda ham katta, shuning uchun hovlidan boshlaymiz, bir chekkani tanishtirib, ko'rsatib chiqishga harakat qilaman. Mana ko'rib turgan joyingiz navis tagida dam olib o'tiradigan joy. Juda ham katta basen joylashgan hovlida. Chuqurligi 1 metr 80 santimetrni tashkil qiladi. İmoratga 3 eshik orqali kirsa bo'ladi. Aytib o'tgandek, qavatdan iborat bo'lgan imorat 500 kvadrat metr maydonni tashkil qiladi. Bu joyda mana basenning ko'rinishini ko'rdinglar o'zingizlar. Juda ham katta basen. Territoriya bo'ylab mevali daraxtlar, archalar ekilgan. Bu joyda mana dachaga kirish uchun darvozaxona. U joydan o'tib kanali bo'yiga tushiladi, nabirijniy kanalini bo'yiga. Shu kanali bo'yida ham dam olish uchun sharoitlar yaratib qo'yilgan, yozgi kuxni ham shu joyda joylashgan. Bu joyda letniy kuxni, tandir. Va shu joydan o'tib kanalni bo'yiga tushiladi. Bu joyda mana kattagina navis tagida tapchan joylashgan va stol. Mana mana shu joydan o'tdim, yana 40 metrdan keyin dachan territoriyasi tugaydi.
dachan territoriyasi tushunarli bo'ldi deb o'ylayman. Endi imorat ichiga kirib, xonalarni joylash tartibi bilan tanishtirib chiqaman. Joyda qorovulxona joylashgan. Imoratga 3ta eshik orqali kirsa bo'ladi bu mana. Katta darvozadan kirib kelishdagi imoratga kiradigan eshik. Bu joyda 2-chi qavatga ko'tariladi va koridor bo'ylab xonalar joylashgan. Chap tarafda yuvinish xonasi. Bu joyda 2ta xona bor. Bittasi mana dam olib o'tiradigan xona va yotoqxona. Koridorning oxirida chap tarafda oshxona joylashgan. Bu joyda mana yana bitta eshik bor, hovliga chiqsa bo'ladigan. Basen tarafga chiqiladigan eshik. Va kattagina hol. Bu joyda kamin bor. Katta panoramali oynalar o'rnatilgan. Obzor hovli tarafga, basenga. Va u yerda yana bitta eshik bor. U yerda sauna bilan sanuzel joylashgan. Mana hojatxona, alohida dushi bor va saunani ko'rinish. Demek birinci qavatda sauna, hol, oshxona ve 2ta xona bo'ldi. Endi imoratni 2-chi qavatga ko'tarilamiz. U joyda ham qator xonalar joylashgan, yotoqxonalar. Glavniy vxoddan kirganimizdan keyin to'g'ri zina joylashgan 2-chi qavatga chiqish uchun. Va xonalarni joylash tartibi. İkinci kavat uçan yuvunuş konası.
joyda mana yana bitta spalniya komnata. Va bilakni uchun ajratilgan joy. Kommunikatsiyalarda muammo yo'q. Gaz, svet, suv hamma narsasi sentralni tortilgan. Dachniy garadok. Demak, bu joy Qibray tumani Fanda joylashgan 36 sud maydoniga ega bo'lgan dacha. Binoning umumiy kvadraturasi 500 kvadrat metr, 7 ta xona, 3 ta sanuzeldan iborat, sauna va hovlida katta basen. Bu joy narxini opisaniyaga yozib qo'yamiz, telefon raqami bilan qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilishingiz mumkin.